Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimga xush kelibsiz. Xo'p, bugun bizda yana bitta sotiladigan detski yo'nalishli kanal bor. Ya'niki asosan rasm yo'nalishida ishlatilgan, ko'rib turibsizlar. Xo'p, tayyor pul ishlaydigan kanal 1400 odam bor ekan, shuni 1000 ta desak ham bo'ladi. 1000 ta obunachisi bor. Xo'p, prosmotrlarga e'tibor beradigan bo'lsak, eng ko'p ko'rilgan 165 000 ta, 41 000 ta, 20 11 000 ta, 12 000 ta shunaqa atrofida. Xo'p. Ko'raylikchi 165 000 ta soat bormi chiqib. Xo'p, 1300 soat bor ekan bunda. Mana ostach. Bunisida 500 soat, soat bo'lmasa endi bo'lmaydi. Video ko'p soat chiqadi, 4000 chiqadi. Xo'p, rasmlar to'liq o'zlari chizgan, birovdan o'g'irlanmagan. Xo'p, demak, masalan, datasiga e'tibor beradigan bo'lsangiz, oxirgi videosi 23 aprelda chiqqan ekan, ya'ni fevral, mart, aprel, may mavzi. Oxirgi video bir oy oldin qo'yilgan. Shu bilan kanalga video yuklanmagan, xullas ishlatilmagan kanal. Ko'rib turganlaringizda turibdi o'z holicha. Xo'p, pul ishlaydigan kanal, AdSense yo'q lekin do'stlar, ishlatishmasam AdSense yo'q edi, hozir tekshirib ko'ramiz. O'zingizlar yangi AdSense ochib olasizlar. Detski kanallarni men takror aytaman, YouTube bilan shug'ullanadigan odam bo'lsa yurg'iza olmaydi bo'lmasa. Realni aytaman, 90% odam yurg'iza olmaydi. 99 desa ham bo'ladi. 99% odam detski mana shunaqa yo'nalishdagi kanallarni yurg'iza olmaydi. Chunki staj yetishmaydi, video qo'yadi, yurmaydi kanal. Keyin nakrutka ekan deydi, bu deydi, bu deydi, yurg'iza olmaydi. Xullas biz aybimizga bu keyin aybni bizni bo'yimizga qo'ymoqchi bo'ladi. Shuning uchun men aytaman, nayla aytaman har safar. Kanal olmoqchimisizlar, staji borlar olsin. Mana shunaqa detski yo'nalishda bo'lsa, yana staji bor, yurg'izish qo'ldan keladi, eplab ketaman. Soting menga yurg'izaman degan odam bo'lsa yutadi. Qolganlarga qiynaladi to'g'risi. Yana qaytarib sotadi o'zimizga. Shuning uchun iloji boricha staji borlarga sotamiz. Xo'p, bu kanalni do'stlar qancha qilsa ekan? Ko'p ham qo'yish shart emas. 149 dollar qo'yamiz buni. Yana konkretni o'raydigan odam bo'lsa, aloqa qilsanglar, sразу nomlarga o'tkazib beramiz. Xo'p, kanal 149 dollarga gaplashdik, demak, AdSense lekin kerak do'stlar, o'zingizlarda AdSenseingiz bo'lishi kerak. AdSenseingiz bo'lmasa qiyin ish. Men AdSense ochib berishim mumkin, prosta ochilayotgan payt blok bo'lib qolishi mumkin, nomlarda AdSenseingiz bo'lsa-da, endi mana. Mayda 100 mingta bitta bo'lsa, o'zingizlarga yangi AdSense chaqirib olishingiz kerak xullas. Tushunarlimi? Zavirchini endi birovda AdSense turibdi, o'zingizlarga AdSense chaqirib yurg'izsizlar kerak do'stlar. Kanal narxi aytayotganimdek 149 dollar. Aniq oladigan odam Telegramdan aloqaga chiqamiz. Salomat bo'ling. Kamronga o'tsanglar bo'ladi, sherigim Kamron degan bola bor. Shunga o'tsanglar batafsil sizlarga tushuntirib, chunki men bilan bog'lanish qiyin bo'lishi mumkin, tan olaman. Ishlarim ko'p chunki. Sherigim Kamronga o'tsanglar to'liq to'lovlarni qilganingizdan so'ng bir kun ichida kanal o'tkazib beramiz. Salomat bo'ling.